Assalamualaikum Nurik Sudomasha. Bugün Xudo qalasi tabrik loyihamiz Gavhar restoranında bo'ladi. Bugün özimizning eng yaqin ağamız var. Roshanbek Abdullayev ağamızı tuğan günlerine tabriklaymiz. Ömür yaşlar uzak olsun ağamızın. Yüzüge kirsin. Ballarının elinde, kızlarının da sağ olsun. Xudo qalasi bugün ağamızı Gavhar milli restoranına alıp geldik. Şu yerde ustamız bilen tuğan günde nişanlıyımız. Sadrınıza kiye tabriklayalım. Sadır Rıza Moskva'dan geldi, toylar olsa bir yemeğe telefon kalıp aytsanlar olaydı, sıkandan gerek olsa en zor sıkandan bizim ciger bu. Assalamu alaikum Nurik Studiyanı şaddi muhlisleri. Bugün buna Xorazm viloyati Milli Gavhar taomlar restoranına geldik. Buna hakemiz Biruni Shovoz xonandasi Ravshanbek Abdullayevni bugün tavallud topgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Allohim hakemiz 100 yoshlarga kirsin. Farzandlari ota-onasi baxtiga hamisha sog' salomat bo'lsin. Ijodlariga omad. Bundan da ijodlar, chiroyli qo'shiqlar, hit taronalarni Ravshanbek Abdullayevdan kutib qolamiz. Nurik studiya bilan birga xudo xolasa bilan. Zo'r qilib ijodamiz. Ijodda xudo xolasa. Tabrikimiz Ravshan akang bilmaydi hozir. Abunachilarim nomidan, Nurik studiya nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Xudoyim yuziga kirib sovuq bergansiz. Rahmat. Ishlaringizga omad. Nurik studiyaga omad tilingiz, Sardar Rizo. Tabriklayman. Toqatasab, quvonish kernib tur jonim. Assalomu alaykum, Ravshan aka, yaxshimisiz? Hammamiz tabriklaymiz, tug'on kunlaringiz bilan yuz yoshlar akiring. Ijodlaringizga omad, loyim yaxshi kunlarda mana to'ylarda birgalikda mana Nurik studiya bilan chiroyli qilib bir o'tkazish nasib etaversin. Hammaga omad. Nurik studiya kanaliga nomeradin beraveringlar. Qani ketmasalaysiz. Yesingin ketbeydin, yeshlar sejitbeydin, yen baxtli kun tug'an kun. Oh, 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 oh,
atadı kün şıkar. Ayırmasın karakalpak balanga. Kısaldaktı tak tak kara şaşına. Şarağın